Assalomu alaykum, Minecraftlar. Sizlar bilan yana Adikay. Bugungi videomizda full olmos setning ikkinchi qismi bo'ladi. O'tgan qismini ko'rmagan bo'lsanglar, albatta hozir kanalimizga o'tib ko'ringlar hozir. Qani unda videomizni boshladik. Albatta videoni boshlashdan oldin shu videoga like bosib, kanalimizga kirib obuna bo'lib qo'yinglar. Поддержка qilib tursanglar, biz xudo xolasa Minecraftni yana cho'qqilarga olib chiqamiz. Xo'p, unda boshlaymiz. O'tgan videoda 5 ta olmos topdik. Qolgan olmoslarni endi topamiz. Shekka o'tgan videoda ham keluvdik aka, Minecraftda. Mana shu yerga bir blokka tiqilib olib, boshqa g'or qidiramiz endi. Orqani yopib qo'yaylik. Oo! Wow! Men g'or qidirayotgandim, olmos chiqib qoldi va omad. Qaranglar. To'rtta olmos. Yaxshi. O, va nihoyat mana g'or sal kichkina bo'lsa ham chiqdi-yu. Xo'p, bu yerda endi olmoslarni qidirishni boshlaymiz. Bu yerda nimalar bor ekan? Mana shu тупик. Bu yoqlar тупик. Water drop. Shu. Voy, bu creeperlar ko'pligini ko'rsang portlatging keladi ya. Ey, qalqonim sinib ketdi. Qoch, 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 qoch. Voy, olmos, monsterlar rahmat. I, zombini bolasi, qoch, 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 bo'l, bo'l. Yashin, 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 bo'l. O'zing ur, o'zing ur. Ura. Voy, yaxshi. Qochish bo'yicha ustamanda. Grannydan yaqinda ekstremal rejimda qochdim. Endi bu yerdan qalqon yasaymiz. Yaxshi. Ol. Bo'ldi, endi zombini bolasi bu yoqqa eshak. Qol. Boru monsterlarga rahmat aytishimiz kerak boru. Mana shu yerga bizni boshlab kelishdi-da. Kelat aka, rahmat kattakan. Yaxshi ham bor ekansiz. Oy, creeper, peshonangni o'pib qo'ygan bo'lardim. Portlab ketasan-da, rahmat lekin. Ana shu 3 ta olmosga mana shu monsterlar deb berishdik. Yo'qol, yo'qol. Siz yurguncha yomon ko'rmadi. O dovdirlar ikkalasi bilan urushadi. Bir-biriga qarshi urushadi. Okey. Voy, dod. Sal qolsa o'lib ketadiga. It creeper. Hop, mayli ham bir ko'rib ketaylikchi. U ana akalar refleks bor-u, refleks вообще kuchli-da. Olmoslarni hididan bilaman, hididan. Ey, yo, bu yerda quvlab kelishibdi mana shu yergacha. Hop, mana yerda olmos bo'lishi kerak. Bor ekan. Mana shuni chopib olay. To'xtab turing. Yana bormikan? Yo'q ekan. Ha, bu yonimda o'tib ketdi. Chiyalmayapti anu. Anu g'ilay ekan. Chiyalmayapti, shuncha o'q otib yuboribdi. Тупой. Eh, qalay. Senga berilgan imkoniyat cheksiz o'q. Eh, foydalanish kerak edi. Qani mana shu yerda ham bormikan a? Qani ko'raylik. Suv ko'rinmadi. Biz ham ja pro bo'lib ketyapti shekilli, ya, Minecrafterlar. Voy, mashkachi 3-marta keldim bor-u. Adashib qoldim. Mashka ham kelganman. Voy, tepaga chiqsam тупик ekan, boshqa g'or qidirmoqchi edim. Mayli, mashka yana qayta tushamiz. Yana xuddi shu joydan water drop. Yana bir qidirib ko'raylik. Men topolmadim, Minecrafterlar. Bo'ldi, yana ana shu bir blokka kirib qazish ketaveramiz. Nima ekan даже. Birinchi narsalarımizdan qutulib olaylik. Inventar to'lib ketdi. Men inventarda. Keraksiz narsa turganini yomon ko'raman. Tezda tezda hozir qutulib olaylik shu inventardagi narsalardan. Ana bo'ldi, qutulib oldik. Endi ketaveramiz. Oo, вообще katta g'or chiqdi-yu. Yaxshi. Yaxshi, zo'r. O'xshamadi. Bo'pti, endi bu yerdan olmoslarni aniq topamiz. Ana, birinchi olmos bizni darrov kutib oldi. Ol buni. Endi pastroqqa. Yaxshi, u yana bor ekan. Mana shunaqa kovlab turinglar akalar, bu bitta olmosni ana atrofida olmoslar bo'ladi-da yana. Mana yerda ikkita olmos. Bu videoda yaxshi omadimiz kelyapti. Mana shu tagini ham qazib olaylik. O, yaxshi. U yana lavani oldida oqib ketmaydimi ish qilib? Bo'pti, to'sib qo'yamizda, bemalol kavlaveramiz. Hop, yaxshi. Uy, sal qoldi. Hop. O, ana. Pro. Yaxshi. Ana. Hani bunday hani pastdan bunday qilib qaraychi. Ha, olmos yo'q ekan. Bu yoqdachi? Yo'q, bu yoqda ham yo'q ekan. Tepaga chiqamiz. Yo'q, mana olmosni ko'rmay o'tkazib olibmiz. Tepaga chiqish kerak buni olgani. Hozir buni ham olamiz. Yaxshi. Bu videoda yaxshi ko'p olmos topyapmiz. Qani, yaxshi. Qani, ketdik endi. Hop, sekin tush. Yaxshi. Qo'y. Faqat olmos topish bo'lmasin, sal monstrlar bilan ham jang qilib turaylik, video uchun qiziqroq bo'ladi. Bu monstrlar baribir odamni o'rnini bosmaydi-da. Ana bu yerda yana bitta yashin bo'lgani bor ekan. Ashni ham topdim. U maytda ozgina xavfli ekan. Eshak. Xavfli dedim-u. Bo'pti, sekin o'tirib makka sekin maytdan kavlaymiz. Lavaga tushib ketdim faqat. Xudoga shukr. Bo'ldi. Xo'p, akalar, videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Videosi o'rtasida aytib qo'yay, mana shunga ham shu 2 sekundlik narsaga ham mastikalik xalaqit beryapti. Shuncha mehnatga yarasha like bosib qo'yinglar. Mana shuni qazib olaylik, ana. Yana bitta. 31 ta olmosimiz bo'pti akalar. Mana 31 ta. Mana shuni tashlab olaylik-da. 31 ta. Akalar, men yana qilich, tapur va kirkani ham qo'shib oldim challenge'ga, ya'ni full olmosdan tashqari ashlarni ham qo'shib oldim. Endi ular bilan bronyalarni o'zi 27 ta bo'lar ekan. Ularni ham qo'shsa 35 ta bo'lar ekan. Biz yana 4 ta olmos topishimiz kerak. Mana shu yerda yana aylanib yuribman bor-u. Vashshe. O'zi bu bunaqa tor joylarga kirish neto'da akalar, vashshe. Bitta olmosam itam bitam bo'ladi. Zombini bolasi. O'zi yomon ko'raman. O'zi kim yaxshi ko'radi? Dadasi. Ol. Voy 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 voy. Shunaqa joylarda ehtiyot bo'lish kerak-da. Tushib ketsa tamomda. O'p, maytda ham yana bitta. O, yaxshi. Hozir buni darrov olaylik. Akalar, shuni darrov olaman deb 1 soat cho'zilib yurdim o'zi ham. Mana shu bitta tepadagi olmosi deb. Zombini bolasi, dadasi, akasi, opasi hammasi kelib meni sal qoldi o'lib ketishim. Va nihoyat tugadi hammasi. Hammasini endi olaylik endi. Bitta bo'lmagin faqat, shuncha mehnatga yarasha. Eshak. Ko'p o'ynayapmiz akalar. Oshoryapti, vashshi. Qani, bo'l. A, yaxshi, Xudoga shukr bor ekan shuncha qiynalganga yarasha. Akalar, biz ja ko'p o'ynayapmiz shekilli. Boyagi holatni ko'rdinglar-u. Nima bo'lganini. Qo'yib qol. Nima ishga qochaylik. Вообще ko'payib ketdi yarim monstrlar. O, mayda ham bor ekan. Yaxshi. Bu safar to'g'ri sizlarda tez bo'lishi mumkin, lekin men o'tgan videoda 1 soat o'ynadim. Mana shunda ham 15 minutlik video qilib qo'ydim. Lekin 1 soat o'ynadim mana shunda ham. Bunda ham taxminan endi 1 soat bo'lib ketyapti bu ham. Endi buni olamiz. Voy, skelet xalaqit beryapti. Aslahalarimiz ham, броня larimiz ham почти anaqa bo'lib qolibdi. Tamom bo'lib qolibdi. И olmos tashlab yubordik, akalar. Вообще bosh olib ketyapti ekan, ko'p o'ynab yuboribmiz. Bo'lmay ekan. Tezda tezda olmos topib tugatish kerak bu videoni. O, ana. Yana bitta. Yaxshi, tugadimi endi? Qani? Ha? O, yaxshi. O, кирка miz ham joyida sindi bor, akalar. Вообще респект bo'ldi. 37 ta olmos, akalar. Minecraftlar, biz challenge bajardik. Endi bu 37 ta olmosni hamma броня, hamma qilich, кирка, топор, hammasini yasaymiz endi. Давайте, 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 hozir sal ichkariroqqa borib olaylik-da. Ha, ke, creeper. Bugun men вообще xursandman. Qani, ke. Kim bola shu xursandligimda Telegram kanaliga ham o'tib qo'yinglar. Telegram kanalda anaqasi, nimasi, bir balosi asha kommentariyada bo'ladi. Endi bularni kiyamiz. Hammasini kiyishim. Ana oyoq kiyim. Va bo'ldi, akalar, mana biz full olmos bo'ldik. Bularni endi tashlab yuborish kerak emas, bu misli bir tiyinga qimmatlari. Yaxshi, akalar, endi qilich, boshqalar instrumentlarni ham yasaymiz. Yaxshi, yasab ham bo'ldik. Endi bularni joylashtirib olamiz. Hop, qilich uchinchi, ikkinchi кирка, топор birinchi. Yaxshi. Mana. Bularni ham tashlab yuboramiz. Skelet, ke, yangi olmos aslahalarni sinab ko'rmoqchimisan, ke. Yaxshi. Akalar, Minecrafterlar, mana biz full olmos challenge'ini bajardik. Yana bitta keldi. Tiyalmayapti. Ah, g'ilaylar. Bedrockniki yaxshi deb o'yladim. Akalar, mana challengeni bajardik. Videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga bye bye.